ari maqsad bizda o'zgacha yo'nalishlar davolansa biz bilan zoyi ketmaydi ishoni har soniya hamma dardingizga davo kulgu terapiya biz faqat kuldiramiz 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 tashvishni so'ndiramiz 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 yangi iste'dodlarni ham birga kashf etamiz borgan sari ko'nglingizdan joy olaveramiz Hayran bo'lsizlar. Qani Ma'mur, qani Samandar. Endi Samandar bilan Ma'mur nimaga kela olmasdan qolishdi? Sababi nima? Nima bo'ldi o'zi? Toqqa chiqishgan ekan. Endi yozgi kunda ozgina aylanib kelaylik deb. Quyon izlab yurishgan ular. Quyon? Quyon chiqib qolgan. Quyonni ushaymiz deb yugurganda birinchi Samandar. Quyon! Ki orqasidan Ma'mur Samandarni qutqaraman deganmi? Yoki ertaroq ushayman deganmi quyonni? Ma'mur ham uni orqasidan. Ayo, lekin Ma'mur pixa, pixa, pixa. Daraxtlar ko'rinadi. Ha, qirrali qirrali daraxtlar ko'rinadi. Qirrali daraxtlar ko'rinadi. Qirrali toshlar bor. Nervis siqiladigan darajada qirsiz chiqdi qirrali toshlar bor. O'shalarga urilgan. Qisqasi ikkalasi ham ikkalamizga qoldi o'rta. Xullas azizlar Endi ko'rsatuvni biz olib boramiz. Xab bo'lasizlar, xab bo'lmaysizlar bizga. Men har doim sizlar boshlovchi bo'lishingizni orzu qilardim. Sizlar zo'rsizlar, zabas. Hayır! Men qara. Men qara. Stop, stop. A Ma'mur sani qarindoshing-ku. Qaysi bet bilan shu gapni aytasiz? Farqi yo'q. To'xta, to'xta. Nima qilyapsizlar? Voy, bu nima qilganinglar? Voy, voy. Nima biz hozir bu yerda anaqa deydik-da, grim xonada edik. Anaqa deylik, qatta qatta deylikka ko'rinib turdi, qatta edi. Buni biz qatta ishlatamiz. Bu yerda 105 ishlatadi grimni oldik. Hozir birinchi boshlamoqchi. Yo'q, sen men kech qolasizlar. Aka, grim degan narsa bor, tayyorgarlik degan narsa bor. Biz tayyorgarlik qilib keyin chiqdik sizlar. Biz o'tirdi, o'tirdi, hech kim yo'q. Hech kim boshlagisi kelmayapti. Shuning uchun qaynadik, qaynadik. Men bir narsaga hayronman. Shunchalik balat tog'dan ikkalay baqitib tushib yana bizani oldimda turib nima deyapsiz yurib o'qimaylik boraverib bo'ldi bak toqqa biz olib yuraylik bu orasida orasida uyalmaysizlarmi kech qolmanglar bo'lmasa o'tiring o'tiring bo'ldi bizga bosuvchimiz deyishyapti qani mani jigarim dedim man baraka ulug'bek men ishonaman uyalmaysizmi shuhrat aka biz ishonamiz unga ishonasizlarmi hayotga qo'yib yuboring qo'yib yuboring o'tiringlar o'tiringlar bo'ldi boshlaymiz boshlaymiz Assalomu alaykum sevimlining sevimlilari. Assalomu alaykum kuldirgup muxlislari. Qo'lingizda pult va pult bilan ting qilib sevimli kanaliga olsangiz, ijtimoiy masofani saqlagan holda ikki kishi turibdi. Ma'murjon hamda Samandarjon, Mamuray va Samuray. Ha, o'rtalar. Bugun bir go'zal biz stand up qizimiz kelganlar. Indira Miftakova. Albatta. Indira Miftakova, Indira stand up yo'nalishi bo'yicha ham o'zbek tilida ham rus tilida bemalol chiqib ijro qila oladigan iste'dod sohibi. Bu qizimiz nafaqat O'zbekistonda, balki Amerika Qo'shma Shtatlarida ham iste'dodi bor ekanligini namoyon qila olgan qizimiz. Как доехала, на чём приехала? А, это пешком, но было поздно, потом решила сесть. Индирочка, белая Нексия, А-299-БА. Там ещё мальчик сидел такой симпатичный, тебя в щёчку поцеловал. Абдуллох, по-моему, зовут, да, да. Индира. Индираны шагыртлары, ёнларыда ула билан бирге келген Азиза Хан. Азиза. Азиза. Мактуна Шакирова. Yoningizdagi ozod bo'lib, hamma narsadan ozod bo'lib, ozodlikka shukr qilib o'tirgan inson Ozodbek Shukurullayev. Ozodbek Shukurullayev. Nasibi yana bitta ijodkor bor. Bugun studiyamizda mehmon bo'lib o'tiribdilar. Qarang. U odam bu inson bu rejissyor, aktyor, prodyuser. Mana shu. Keyin u yigitni hech kim bir tinga olmaydigan holatlari bor. Chunki o'ziga bo'lgan ishonch borgan sari kuchayib ketyapti bu yigitda. Bu meni qo'rquvim. Bu sizni qo'rquvingizmi? Bu meni qo'rquvim. Ay, hissiyotlaringizga to'g'ri kelyapti demak. Aytingchi, sizni hissiyotlaringizda kino siz ham qizlarni yuziga tarsaki urish yoki ulardan tarsaki olishni yaxshi ko'rasizmi? Bilasizmi, odatda men tarsaki olishni yaxshi ko'raman. Ha, shunaqami? Demak, bu tomonlama bir xil ekansizlar. Ahad Qayyum! Ahadjon, men o'ylaymanki, sizni millionlab tomoshabinlarimiz duo
duayı, kanaka deyirler, duayı, ya dua kılıp ötürüş. Ahacan, özü umumən, hazır ki icatkarlarla, bizge, hamamızge, kanaka baha verirsiniz bu saat için, değil mi? Kanaka sıkı biraz. Doğrusu açsam, köpçülük ne kadar yaxşı işlemeyebdi, okur pətli. Yok, ey. Ne ki? Fakat şu bitti özüm icat qotganligimda his qolmandi. Siz o'zingiz shunaqa his qilyapsiz a? Ha, bitta o'zim ishlayman. Nima yo'naqa deyapman? Xo'sh. Ha. Boshqalar ham bir ishlasa yaxshi-da, baribir konkurentsiya bo'ladi ozgina. Boringizga. Boshqalar unaqa ishlagandan ishlamagan ma'qul deb o'ylashadi. Ahad juda ham zamon bilan hamnafas va hozirgi paytdagi aktual bo'layotgan mavzular bo'yicha juda ham joyiga tusha oladigan. Endi nima deydi? Bu ham aktyorda o'zini yo'lladi. Lekin zo'r maslahatchi. Yaxshi maslahatchi bo'lmoqdi. Kechirasiz. Oxirgi Instagram tarmoqlarida ko'rganim. Maqtamoqchi edim. Mana men Buzovani fanatiman deyasizgina. Chunki men oldin uni aqlsiz deb o'ylardim, qarasam aqlli ekan. Shuncha yaxshi ko'raman, PR zo'r qiladi. Lekin mana shu Ahatagaga rahmat. Buzovga ko'rsatib qo'ydi-da, O'zbekistonda kim yashashi. Siz birinchi o'ylagan fikringizdagi odam Toshkentda ekan demak. Yo. Buzova hatto ahad qayumi taniydi. Yo, Buzova, Buzova ahad qayumi taniydi. Hattoki Buzova ahad qayumi taniydi. Mana bu taniqlik. Sezyapsizmi, biz qancha ko'p gapirgan sari u yigitga plus bo'lyapti. Bu biz uning reklamasiga ishlayapmiz. Bo'ldi, to'xtadi. Bo'ldi. Stop, bo'ldi. Xo'sh. Okay, davom etamiz. Yo'q, rahmat. Mana nonimni olib qo'ymanglar, chunki men reklama qilaman bugun ahad ekani. Shunaqami? Ha, o'shancha, shuncha narsa aldarim. Yaxshi, yaxshi. Xo'p. Ozodbek. Bu yigitni ko'pchilik Instagramda nima deb tanishadi? Lil Hurama. Hurama. Yo. Keyingi mehmonlarimizni baravar tanishtira qolamiz. Ikkalasi ham professional insonlar va ko'rsatuvimizda haqiqiy rang berayotgan, bizni doim energiyasi bilan bizni jonlantirayotgan, yangi g'oyalar bo'yicha bizni boyitayotgan bu insonlar. WBE, WBC, WBG barcha kamarlarini mutlaq sohiblari Muhammad Abduxayrov hamda Shuhrat Takammiz. Azimov. Ladies and gentlemen. Yeah. Demak do'stlar, Ulug'bek Xolmedov, Talantino. Babas. Ermurod Haqnazarov, ajoyib iste'dodli yigit, Farg'ona viloyatidan. Aha. Ha, bu yigit ham parodiya, ham qiziqchilik san'ati bo'yicha hozirgi paytda o'z o'rniga ega. Instagramda ham, ijtimoiy tarmoqda ham juda ham aktiv. Elmurod har bir qilingan hazilni tagida qanchalik chin va haqiqat borligini ko'rsatib turadigan yigitlardan biri. Elmurod Haqnazarovni Ispaniyada El Mundo deyishadi. El Mundo Haqnazo. Haqnazo. Elmurod Haqnazarov har tomonlama qo'l urgan yigit. Qo'shiq, aktyorlik, qiziqchilik, likliklari ko'p bola. Biz boshladik. Do'stlar, demak ko'rsatuvimizning birinchi sharti bu alifbo deb nomlanadi. Ya'ni alifbo ketma-ketligi bo'yicha suhbatlashishimiz kerak. Bugun bizni hammani maftun qiladigan Maftunaxonni taklif qilsak-da, Maftunaxon bilan birgalikda biz menimcha Ahad Qayumni taklif qilaylik. Ahadjon har holda so'z yozadigan odam. O'z boyligi zo'r bo'lishi kerak. Maftuna birinchi marta kelishdi, keyin kelmay qolmasmikan deb qo'rqibman-da. Zo'r, zo'r, chiqinglar, chiqinglar. Zabrat yetishib olsa bo'ldi shundan keyin. Voy, aynan ketdi. Otdan tushsa ham egasi. Ya, hazillashing. Chiqavar, chiqavar. Marhamat. Siz o'shadan turib gaplashasizmi menimcha? Yo, men chiqaman. Sahnaga chiqishingiz kerak, Ahadjon. Siz sahnaga. Ahadjon juda ham sportni yaxshi ko'radi. Albatta. Bugun aynan sport bilan shug'ullanayotgan joylarda bu yigitni tortib oldik. Mavzu beriladi. Mavzuimiz albatta nima deb o'ylaymiz? Oddiy mavzu. Ahad Qayum film olyaptilar. Filmlarga yangi aktrisa kelganlar, lekin aktrisa Ahadni urushini biladi. Shuning uchun xohlamayapti filmga chiqishni. Lekin Ahadjon shu aktrisa o'ynashini xohlayapti. Shuni rejissor, bu aktrisa? Ha, shunaqa. Siz men rejissor. Yo, yaxshi. Yaxshi. Maftuna rejissor, siz aktyor. Sahnaga Maftuna va Ahad chiqdi. Kuldir, guruh ketdik. Assalomu alaykum. Botinka iz artganmi dis kristal? Yo, tozasiz juda ham. Va alaykum assalom deysiz kerak edi. Gandirelab qoldim sizni ko'rib. Dodirab qoldim rejissyor ayol kishi bo'lganiga-da. Yaxshi. Ye. Shunga. Ye, dodiramay, hozir ko'p rejissyorlar ayollar. Zo'r. Arman. Yo. Yoki yordamchilarmisiz? Yaxshi. Rejissyorlar-da, demoqchiyim. Javoshirvardingiz, lekin men yordamchi emasman, chunki ko'rinib turibdi rejissyorligim. Siz kimsiz? Zo'r aktyorman. Yaxshi.
Ha, iltimos, biz hozir seriozni gaplashamiz. Aktyorman deyapsiz. Men sizni tanimayman, to'g'risi. Siz to'g'risi ayting, kimsiz? Qayerdan keldingiz? Nimasiz? Ye. Yo'qolib ketgan aktyor edim. Yaxshi. Endi qaytdim san'atga, shuning uchun ko'pchilik tanimayapti. Kerakman deb o'yladingiz shu sohaga yana qaytdingiz. Yaxshi. Nima, atajonlar? Lekin mendan zo'r aktyor yo'qligini his qilib qaytdim san'atga. Baraka. Yaxshi. Men hozir adashmasam sizdan zo'r aktyor yo'q dedingiz, to'g'rimi? Aha. Aha, yaxshi. Kasting qilamiz, tayyorsiz? Tayyorman. Nima xolasam ko'rsatib bera olasizmi? Nima xolasangiz ko'rsata olmayman, lekin nimadir qilib berishim mumkin. Odam. Yaxshi. Qani menga boshlang. Nima tayyorlab kelgan bo'lsangiz, nimadir aytib bering. Parodiya qilib bersam bo'ladimi? Rostdan parodiya qila olasizmi o'zingiz? Sekin boshlayman. Tayyormisiz? Bo'ldi. Boshlang. Uzru, kastinga kelgan odamga o'xshamayapsiz-da. Yaxshi, Matuna. Farqi yo'q menga. Sizni ko'rib men hayajonlanib qoldim-da. Ha, mayli endi. Bo'pti, hayajon ham 5 minut bo'ladi, 10 minut bo'ladi. Anchadan beri turibsiz bu yerda. Sirkda ishlamaganmisiz? 5 minut bo'ladi, 10 minut bo'ladi deysiz. Men kinoga kastinga kelganman. To'g'risi. Charchatib yubordingiz, to'g'risi bor-ku. Parodiya qilsangiz, parodiya qiling. She'r aytsangiz, she'r ayting. Endi erkin mavzuda nima deb o'ylamanda, parodiya qilaman deb o'ylamanman. Yurib keting, boring. Yaxshi ish qilmadingiz, lekin O'zbekistondagi eng yaxshi aktyor kastingini o'tkazmasdim. Qarang, siz hozir hech qanaqa kastingdan o'tmadingiz, boring endi, ketaverishingiz mumkin. G'iyos Poytov o'xshatib bermoqchi edim, mo'ylovim qolib ketibdi-da, shunga tushunmadingiz. Yaxshi. Ha, o'zi hamma narsangiz qolib ketgan ekan. Miya ham, shir ham. Bo'ldi. Yaxshi. Qalay? Ahad qayil. Amalladim. Endi men katta-katta qimmat kinolarda o'ynagan aktyorman. Bo'ldi endi, pastga tushaylik. Bo'y, shoir xalqida so'z ko'p bo'lish kerak. Men siz qo'rqmasangiz kerak deb o'yladim hozir. Pulimot singar otib tashlasangiz kerak deb o'yladim. Ya, amalladim. Advokat ham gapirsin, iltimos, advokat ham. Ahad aka shunchaki kuldirish kerakligini bildilar-da, masalan, agar shuncha gapirish kerak bo'lsa gapirib tashirdilar. Ular kuldirishga harakat qildilar. Ha, shuning uchun o'ylab turdilar. Ha, o'shancha bitta qarsak bo'lsa yana. Qattiq nazar olsak qo'yamiz. Ahad qayyob hamda Maftuna. Rahmat Ahadjon. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Maftuna salomat bo'ling. Omon bo'ling. Aziza xonni taklif qilamiz. Aziza. Aziza. Muhammad Iso Abdulxairov. Iso aka. Demak, vazifa, mavzu shundan iboratki, qiz uchrashuvga chiqqan va uchrashuvdan qaytib keldi, uchrashuvdagilarni atkaz. Atkaz. Yoshini aytmaymiz, katta qiz bo'lib qolgan, yoshini. Yosh katta qiz endi, ana qilmagan, Isoqa ularning otasi bo'ladilar va oxir oqibat Isoqaning joniga tegan bu holat. Bo'ldi, shundan suhbat paydo bo'ladi, suhbatdan konflikt, konfliktdan qani oxiri nima bilan tugaydi? To'ppa to'g'ri aytdingiz, Ma'murjon, o'rtoqlar sahnaga Muhammad Iso hamda Azizaxon chiqishdi. Kuldir, gup ketdik. Assalomu alaykum, dada. Bilaman siz hozir uxlamayapsiz, mana eshitib turibsiz. Valijon aka, Valijon aka, Valijon aka. Men rozi emasman Valijon akaga, chol bo'lib yotibdi. Gapiradi, gapiraveradi, tinmaydi-da. Do'dir keldingmi? Nima bo'ldi, gapir. Yetib keldim. Bo'lmadi bu uchrashuv. Shunaqa bolalarga meni ravo ko'rdingizmi? Dadajon. Voy xudoyim, to'xta. Keling, keling, o'tiring. Voy xudoyim. Yorqin. Yorqin, nima bo'ldi bu? Yana qaytib kelibdi-yu. Jinni bola ekan, rozi bo'lmadim. Ovqatga ham taklif qilmadi. Tushundim. Ziqni ham ekan. Icho. Yo'lim uzatsam kuzatib ham qo'ymadi-da, past. Kelin bugun sen ham bir kelin bugun kız bo'lib kelin bugun orzu havasim bor. Kelin bo'lishingni men poyla o'tiribman. Leringni bor edi u paytda. Qana yursan sen? Men nima aybim bor? Hamma sevib qolsa, men ham sevishim kerak-ku. Muhabbat. Muhabbat.
Nodir qani unaqada? Sinfdoshing, muhabbating bor edi. Noroziman Nodirga. Olimcha. Olim o'ziga olim, menga zolim. Parosatli yigit bo'lsa deyman-da, uzoq baxtli yashash uchun. Parosatda farosat bo'ladi. Menga p deb o'rgatgansiz-ki, parosating qursin, o'shanga. Ruchkani ol. Ruchkani ol. Sabrim chidamayapti, ruchkani ol, qidir. Sevib qolish kerak edi odam. Tushgan joyinga tosh bo'l degansiz-ku, o'shanga uzoq yashash uchun. Ula nima deyishdi keyin? O'ylab, o'ylab javobini o'zimiz aytib boramiz, ketavering deyishdi. A futbolist bola, jinni puli bor. Futbolist bola, deyvormaysanmi? Oyog'i yo'q bo'lsa ham. Xo'p, tegurardim, menda ozg'in ekan. Titram ochib olay, titram, boshim og'rib ketdi. Ha, titram olacha degan qoldingizmi? Ha? Charchadim dedingmi? Ha, uchrashuvga chiqaverib. Nimaga men charchadimmi? Tushunmadim. Uchrashuvga chiqqan charchab qolasanmi? Ha? Shoshgan qiz erga yalchimas deb uzoq uchrashuvlarga chiqdim. Shaytonsan san, shoshgan qiz emas, shaytonsan san. Ey eshak. Eshak ket, qo'shnimiz eshigi bor shunaqa. Yulduzmanman, men tengim chiqsa erga tiyamanman, majburlayman. Yuragim og'rib qoldi. Yuragim og'rib qoldi. Yaxshi, yuragingiz bo'lsa, qizingizni majburlab uzatmang unaqa. Voy xudoyim. O'pkamdan shamol o'tmayapti. Sani qachon erga beraman, o'lib qolaman shekilli. Qiziqmi gapingiz? Tuppa-tuzik yuruvdingiz-ku endi, unaqa qilmang. Qahramonga bo'lsa ham teng, qari bo'lsa ham, g'ayratmi? Kim bo'lsa ham teng shanga. G'alaba qozongan qahramon bo'lsa tegaman-da. Xohishing bormi? Xohlayman baxtli bo'lishni. Ko'pchilik biladi albatta buni. Yangisidan bormi deb nomlanadi? Bor deb hozir bizga birinchi bo'lib qani kim baqiradi? Indira Miftaxovadan boshlaylik. Indira. Janam bilmas. Indira, aytingchi. Indira, nimaga masal uchun, nimaga bunday chiroyli bir ayollarga o'xshagan ko'ylaklar kiyib yo bir nimalarda bir elegantni ko'rinib haqiqatdan chiqmaysiz degan savol berishganmi? Ha, juda ko'p. Aytishadi, Indira, nimaga stand-up etganingizda elegantni kiymaysiz, kablok kiymaysiz. Bilishmaydi, qorin bor. Yo, emas. Xo'sh, xo'sh. Aslida uchrashuvga chiqqanimda yoki turmush o'rtog'im bilan restoranga borsa elegantni kiyinaman. Lekin stand-up shunaqa janrki, o'tdi ko'proq shu dard haqida aytiladi. Va dardi bor odam ishoni elegantli turishi qiyin. Ha, to'g'ri. To'g'ri, to'g'ri. Aynan haqiqat aytilayotganda elegantlik rol o'ynaydi. Erkin o'tdan botki yurishi ham qiyin. Ha. Stand-up aytayotganingni haqiqatdan dardingni aytasan-da. Ha. Bemalol turishing kerak. Bemalol o'sha uchun krossovka ham kiyib keldim. Lekin uchrashuvga men ko'ngillari chiqqanman. Buni isboti bor, 100 ta bola isbotlab bera olaydi. Lekin yo'q, men rad qilganman shunchaki. To'g'ri qilgan ekan. 100 ta bola isbot qilib berar ekan. Yo'q, uchrashuvga chiqqanman-da, sizga o'xshab. Ya undan ham tashqari qora rang odamni ozg'iroq ko'rsatadi-da, menimcha shuning uchun ham qora kiygan bo'lsangiz kerak. Yo'q, bu aniq-ku. Qora kiyishim sababi ozg'in ko'rsatyapti, ha. Keyin mashhurni men bitta e'lon beraman. Aha. O'zi reytingingiz zo'r, yanada zo'r bo'lib ketadi. Xo'p, xo'p. Azizlar, men xos homilador emasman, bu qorin. Bu shunchaki ovqat yeyishni yaxshi ko'rishim. Yaxshi, Indira Miftaxova sahnada. Marhamat. Ha, boshladik. Hammaga assalomu alaykum, stand-up azizlar, stand-up bu dar, stand-up bu maza. Xullas, oldingi safar karantin bo'lganda bildinglarmi? Qizlar omadli keldi o'sha karantin. Chunki 30 kishilik to'y. Bola talab o'tirmadi, ozg'imi semizmi shap-shap uylandi. Mana o'shanda erkak deb ketdim. Keyin ancha dugonlar mehmon bo'lib qo'ygan ko'rsangiz. Dugonam aytdi, Indira, mana kim o'yladi Indira erkak deyadi. Lekin u tegdi va men uni uchun xursandman. Men uga bordim, aytdim, dadasi biz endi umuman ajrasha olmaymiz, men dugonam xursand. Je bo'lmasa shu dugonam uchun yashab berishimiz kerak oxirigacha. Daras aytilgan Indira, san dugonay xursand, lekin men o'g'illarim yig'layapti. Bir marta bo'lsa ham choyxonaga qo'yib yubor. Yaxshi. Hozir bizni ko'rayotgan to'lichi qizlar ham bor, meni o'xshaman, qizlar jonlar. Sizlarga yigitlar ahamiyat bermasa, kayfiyat tushirmanglar, buni sababi sizlar emas. Buni sababi shu yigitlarni miyasida. Ular shunchaki
öyle yaptı ki men katta narsaga tayyor emasman. Yigitler, menga qaranglar. Miyadagi romkalarni olib tashlaymiz. Miyadagi romkalarni olib tashlaymiz. O'zimizga qaytaramiz. Men katta katta baxtga ham loyiqman. Men katta baxtga loyiqman. Va kattaroq qizlarga gap otamiz. Yaxshi. Bo'ldi, siz baxtlisiz, men buni udalarim. Kelib turinglar, shunaqa seminar ham o'tyapman-da oxirgi part. Chunki alam qilyapti-da. Moshina bo'lsa kattasini talashadi. Uy bo'lsa kattasini. Uylanish kerak, kichkina qizga uylanishadi. Ularni kattasini talayapsiz, xotini ham kattasini tanlang-da. Yomon alam qilib ketyapti, to'g'risi. Keyin men reklamada sizlarga ham gapim bor-da, men bekorga kelmadim bugun. Hammaga tashlayman bugun. Men reklamaga chaqiryapsizlar, har odlanishga og'zin qizlari o'tirishadi. Men bugun men bitta shiron qatyapmiz, men bunaqa joydamiz. Ey, men qaranglar. Ular reklama qilsam yedigan men. Yedigan biz to'lacha qizlar. Mana men reklama qilsam, men bitta yaxshi o'qitsam, odamlar ishonadi, chunki bilim turibdi. Men atmosfera uchun kiradigan qiz emasman. Men ovqat uchun keldim o'sha yerga. Shunaqa uyda yashaymiz. Ikkita xonaning o'rtasida deraza bor. Mana tushyapsizlar, shunaqa uylar bor. Kimdir yana qoldi bir shunaqa uy. Ey, boyib ketdinglar hammalar. Mana deraza ikkita xonaning o'rtasida. Mana hozir tushuntiraman, sizlar sizni derazangiz shaharga qaraydi, sizniki tabiatga, bizniki prosta boshqa xonaga qaraydi. Havo kirsin deb derazani ochasiz-ku, shunchaki boshqa havo kiradi. Bir kuni kaptar uchib kiribdi-da, ko'rsanglar. Bechora xonadan chiqmadi-su, qarasa boshqa xonaga tushib qolgan. Kaptar shokda. Men tushuntiramadim. Shunchaki nima bo'lgan o'zi aslida? Bu oyna planda bo'lmagan. Qurilayotganda qolib ketgan-da oyna. Keyin ular nima degan? Nima qilamiz? Uyga olib ketmaymiz-ku, qurishgan. Oldin shunaqa odamlar bo'lganda. Olib ketmagan. Uyga olib ketishmay, hozir nima bo'ldi? Hali qurilish boshlanmadi, uy tayyor. Endi qarang. Men hech kim ismini aytmadim, shuncha efirga ketsin. Turmushga chiqqandan keyin bitta narsani tushundim. Ko'proq ahamiyat berishni boshladim. Yigitlar xos bo'ldi ko'p savol sizlarga. Nimaga shu payponi kiyish tonini xidlab ko'rasizlar? Biror marta atirgulli hidi kelmagan bo'lsa kerak. Keyin nima deysizlar? Naski sovuq qilmanglar. Aman bilib turibman, senga kerak. Sen xato qilyapsan shu naskini. Yo, tag'imchi munosabatingiz g'alatadir, mana chiqasizlar. Men naskim kim oldi? Kim oladi? Uyda ikkalamiz yashaymiz. Yo, sizlar rostdan kimdir o'g'irlaydi deb o'ylaysizlarmi? O'shancha bittasi bitta xonada, ikkinchisi ikkinchi xonada. Va kelsa, kelsa ham bitta naskini olsa, ikkinchisi qolsin deb o'sha payvo. Xotinni olib ketsa ham mayli, lekin payvo qolsin. Lekin eng yaxshi sovg'a bilasizlarmi? Men masalan erimga sovg'a qildim. Men ularni kechirdim. Ozod eshitgan bu hazillarni. Men kechirdim. Men hozir ayollarga maslahat, sizlar meni eshitinglar, qaranglar, nima qilish kerak. Sabab bo'lmasa ham topamiz. Shunchaki kelganda jim o'tiramiz. Jim o'tiramiz, keladi sekin. Xafamisan? Gapirmay, bilaman, gapirishni yaxshi ko'rasiz, gapirmay asosiz. O'shanda boshlaylar. Nega xafasan? Nargizga layk qo'yganimga. Ana, ana. Lekin chekimimiz oldinda yaxshilari bor. Yo, to'g'ri rostdan men o'g'illarim bilan chiqdim. Mana shu yerda aytasiz. Dadasi bilaman, shu narsalarni qildingiz, lekin bugun bayram, men sizni kechirdim. Dadasi ham xursand. Sababi bugun vijdon azobidan qutuldi. Sizlar nima bo'lasizlar? Yigitlarda vijdon azobi yo'qmi? Bor. Bekor ketishmaydi-ku, mayli, onangniki borib kel bugun. Mayli, men bu ko'ylakni olib beraman. Bu hammasi vijdon azobidan qutulish uchun. Sani boqib qo'yapman degani vijdon azobidan qutulish uchun. Xafa bo'lmanglar bu gapga, azizlar. Xullas, oxiri nima demoqchiman? Qaranglar, meni yoshligimda qaymoq berib katta qilishgan. Dadam aytardilar, sovchi kelsa aytamiz. Men qizimni qaymoq berib katta qilganman. 18 yoshda sovchi keldi. Kelishgan yugurib bordim. Ona dedim, qaymoqni aytdingizmi? Qizim ularni qaymoq emas, dadang qatta ishlash qiziqtirdi. Nima demoqchiman azizlarim? Aslida har bitta ayol kishiga shunaqa turmush o'rtoq tilamoqchiman. Dadangizni qatta ishlashi qiziqtirmasin. Qaymoq bilan o'stirgan bo'lsa, yo'q, shu qiziqtirsin. Sababi u dadangiz bilan yashamaydi, siz bilan yashaydi. Baxtli bo'ling ayollar, men sizlarni sevaman!
Miftaxova xonimlar va janoblar olqishlar bilan kuzatamiz. Rahmat. Rahmat. Komandir aka. Men Indiraning kitobini qo'limga olib shuni bildimki, Indira bizni keyingi ko'rsatuvimizga ham keladi. Ah, keyingisiga ham kelar ekan. Juda soz. Sizni doim biz kutamiz Indira. Rahmat. Va sizni yaxshi ko'ramiz. Boringizga shukr. Gap bo'lishini kutamiz. Yangisidan bormi loyihamizda navbatdagi mehmonimiz Lil Hurramov. Lil Hurramov. Welcome. Lil Hurramov, xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Biz sizdan bir narsani iltimos qilmoqchimiz. Aynan internetda eng ko'p tomoshabin, eng ko'p ko'rilgan ijro qilingan narsangizni ijro qilib bersangiz bizga. Bo'ladimi? Yaxshi, marhamat. Dramatический monolog. Dramatический monolog. Ya. Mana shu eng ko'p prosmotr yiqqan monolog. Molodes. Mana aktyorlik mahorati. Qalay, yig'lay oldimi? Olqishlar bormi yo'qmi? Zo'r, zo'r. Men o'ylaymanki, Ozodbekni juda ham ko'p hajviy chiqishlarini ko'rgan odamlar yoki bu yigitni Instagram orqali, faqat internet orqali bilgan odamlar hozir ham haqiqatdan bir nima deydi, to'g'ri shakllangan aktyor sifatida tanilishdi bo'lgan. Ozod yana bir narsani isbot qildilarki, har bir qiziqchini ichida o'ziga yarasha dard bo'ladi. Mana shu dardni zo'r ijro tarzida Ozod bugun ijro qilib berdilar. Katta rahmat sizga. Yana bir bor Ozodjonga olqishlar. Nobat Shuhrat Azimovga. Marhamat. Keling Shuhrat aka. Sahnaga Shuhrat aka chiqdi. Kuldirgu. Gup gup gup. Eski Latifa 2 yosh restoranda o'tiribdi. Qalati yonadigan svita muzikalar. Qizil, ko'k, sariq 3ta svita muzika bor. 2 yosh valsga tushyapti. Ular kimlar? Tushuntirib o'tirmaymiz. Qiz. Yigit. Qaras qaras. Bo'g'a. Gitarist. Tang. Tang. Orkada hafız. Hey muhabba. Hey muhabba. Sen çindan sehirgar mısan? Hey muhabba. Kalbimde sen bahar. Kaoran parakwar. Kongangakar. Otingiz nima? Yig'lamagan yurak. Ni yig'latasan. Otingiz nima? Bir. Qiynamagan. Bir aka sizdanchi juda ham sassiq narsani kiyib kelyapti. Ha. Jizzani hidi kelyapti. Oshxonani hidi kelyapti. Ha, paypog'im. Svidaniyaga chiqqandan keyin paypog'iga chiqib kelish kerak edi hozir. Hozir. Kuylamagan, o'g'a-g'a, kuyni ham kuylatasan. Hey muhabbat, qalbimda sen bahorsan. Yig'lamagan yurak-yurakni. Kuylamagan mana keldim. Mana keldim. Yeshtizmi? Yeshtam. Yaqinroq kelib qoldi-da.
Ha koydu çöntekimde. Yaşang, yaşang, yaşang. Bir toyga kirib keldim, shoshilib. Toy unga ham 58 yil bo'ldi toyga. Shunda to'yxonaga kirardim-da, raisga desam, bo'ldi 2 tadan keyin. Qarasham yo, uje shunaqa o'rganib ketdik, 3 tadan keyin. Endi navbat mana ozgina kulishib olamiz bu yerda Shuhrat aka keling mana Shuhrat Azimov dedi. Kelin bilan kuyovga qaramabman. Yugurib chiqib, assalomu alaykum aziz do'stlar. Qalaysizlar? Sizning qishloq joy, balatli, yetki mashina bormaydi. Juda ham qiyin joy. Zo'rg'a kelib olganman to'yxonaga. Bekor kelibman u to'yga. Assalomu alaykum repertuarimizda endi semiz kelin degan repertuar. Aziz do'stlar, bir to'yga boruvdim, qarang, kelin bir yuzi 90 kilo desam, bo'lardi, yo'q u. Kiyo bola 16 kilo desam ham kulishmadi. Hopi sekin tang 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 sozlab, shodaga kelinga qaradizmi dedi. Aziz do'stlar, juda ham qarasam o'sha anekdotimda kelin o'tiribdi. Bir stol, bir stol shundoq qo'yib qo'ydim, hamda 4 Satamamdi. Xuddi shu anekdotdagi kelin kiyo. Taqdirini bilmoqchi. Kiyo bola shunday boshini qo'yib olibdi. 190 kilo desam ham kulishmayapti. Odamlar menga kelinga, menga. Mana qovunni qara endi. Nima kerak bor degan shu gap. Men bularni aytmayapman. Kelinga menga, kelinga menga kelin. Qistirib qo'ydi dedi. Nima qilishni bilmay qoldim. Odamlar kelinga menga, kelinga menga qarab turdi. 6 ta chakasi bor ekan kelin. Oldimdan o'tib ketishdi. Tashqariga chiqarsa. Bir bola qilib tugatdim, kulsa kulmasa, darvozadan qarasa akalar uje treningovka qilishyapti. Chiqadi-yu, orqasiga o'tirsang itarib yuboraman. Yo, itarni bo'g'aman. Zahvat qilaman, zahvat. Ha, zahvat qilasan. 6 ta akuga bacharasi yo'q. Yo'q, men orqadan tepaman, tuda-suda deb turishuvdim. Yashin tezlikda. Bular so'zib ketdi. Odamchi bolalar tez yugursa ham oyoq mamnaqa bo'lardi. Tez yugurib ketdim. Mandan keyin chang o'tirdi sekin. Chang o'tirdi, jam bo'ldi. Qoyil. Qoyil, lekin bir keldi-yu bir ketdi. Shuhrat Azimov. Hozir mana shu sahnaga. Qo'sh. Mana shu jigarimni bitta yulib tashlaymi? Keling, bundoq qilamiz. Biz chiqaylikda jigar alohida o'tiribdilar, o'zlari chiqaveradilar. To'g'ri aytasiz. To'g'rimi? Ulug'bek Xolmedov. Marhamat. Assalomu alaykum yana bir marta. Mani kuzatishlarim natijasida men shuni bildimki, biz o'zbeklar hech kimga ishonmaymiz. Nimaga? Nimaga? Mana kimda plastik karta bor? Kim plastik kartadan ishlatadi? Sizda bor-a? Hech apparatga tiqib abnal qilganmisiz? Naqdlashtirganmisiz? Aha, naqdlashtirgandan keyin uni sanab olasizmi? Ne sanıyorsunuz? O aparatu. Üç, ya sizden yani çekeyim çıkar vereyim mi dedi. Soruydu. Ne iş bulamak istedim dedi. Yazasız çekeyim verin. Ya yani sana ola sizem. Ya da sizi ortağınız oturganı yok. Yarımını verip, yarımını ertege alarsan orta. Böyle de yani keçeyim kebap gittiğin değil miydi? Yani bize korgen narsamızga işanmıyımız. Bana mesela televizyonda beradigan narsalarga işanmıyımız. Oddiy misol reklamalarga. Oldin pechenyani reklamasi ko'paydi. Xuddi bizga ochdi. Ketidan dorilarni reklamasi ko'paydi. Xuddi bizga kasaldi. Hozir endi taglikni reklamasi ko'paygan. Bu bilan nima deyishmoqchi? Men baribir rahmatimni aytaman ota-onamga. Ayniqsa otamga. Otam har doim oilam deb jon kuydiradi. Yaqinda ham oilamizga eng kerakli bo'lgan narsani sovg'a qildilar. Ya'ni hammomga eshik qo'yib berdilar. Qara xotin, yaxshimi? Ha? Yaxshimi? Yoqdimi? Sal ona, voy dadasi. Juda ham yoqdi, juda ham chiroyli ekan. Lekin men bu eshikni tanib turibman.
bu işi şu hojatxonada turganiyam yaxshi edi. Onamga ko'p gap so'z yo'q. Onamga gap so'z yo'q chunki nima deydilar? Bolam ko'chada hammani oldida ovqatlanmagin, kinda kiradi. Bolam qizlarni qo'lidan shokolad supu ichma, o'qitilgan bo'lishi mumkin. Ko'chadan och kelaman. Ona, nima ovqat bor? Ovqat bering, qornim och desam, ha masalan og'zini tikib qo'yumidim? Ko'chada ovqatlanib yeb yursang o'lasanmi deydilar. Ayollarga hayron qolaman, ochiq gap. Ayollarning yuzida 1.5 kilo kosmetika bo'lsa, bu hech nima emas. Lekin bizga erkaklarning mana bu yog'imizda yo bu yog'imizda menimcha pomada paydo bo'lib qolsa, bu juda qiyomat. To'g'rimi? Surdakar yo'q ki shartimizda Indira bilan Aziza chiqdilar. Bu gal Indira topishga harakat qilarlar, Aziza kimligini ko'rsatishga. Tayyormizmi? Boshladik. Boshladik. Indira topas. Ketta. Qırmızı olma şirin bularken yarım oy bir gün tulun bularken toy gece sevgi bu arzu havas. Hoş. Indira toping. Saratı tağlı gelme adam. Hoş. Sanatkar ayt, sanatkar rozunu parodi kılın. Ne bakın şartını? Oğul bana mı? Koşukça. Yakılaştınız. Bu da top kendi. Ulan be. Ulubey, kaç ulubey? Ha? Kaç ulubey? Rahmatullah! Yok, kaç. Maladiyat. Ha, demek ki tavolun ya. Ulubey rahmatullah efendi. Tavolun ya. Hatta toptiz ulubey rahmatullah efendi. Oğul balı dedi. Ha, oğul balı dedi. Karayla, ilk tane saydı da, erkeğe mi, honanda mı, ulubey dedi. Kondur, boşka erkek honandalı yok da ya. Endi Indira uchun faqat Ulug'bek turdi balkim. Ulug'bek Rahmatullayev ko'proq bar bilamiz-da. Ana, ko'rdingizmi? Yaxshi. Oh, da. Uchta bola, uchta bola. Uchta qiz, Sitora nimi? Nima qo'shig'ini? Bunaqa tezlik. Ha, bo'ldi. Rayhon. Yo'q. Mazura. Shahzoda. Yaqinlashdingiz. A, u hozirgi xonada TikTokda bormi? Yo'q. Instagramda bormi? Hamma yaxshi ko'radi. Sevimli. Hadicha. Yo'q. A, dalil baqiradi. Yulduz Usmonova. Nilufar Usmonova. Hulkar! Hosila, hosila! Ha, yo'q, hosila. Yana nima qiladi? Oradan 6 yil o'tdi. Qo'shiq aytadi. Men qarayman. Hozir hamma xonandalar aytib chiqsalar topadi. Yana Sevinch, ha, yo'q. Sevinch, Sevinch, Sevara. Say. Ziyoda, Ziyoda. A, Ziyoda ham bor aytgancha. Bo'ldi, 3ta tarona bo'ldi hozir. Almashamiz navbatda. Endi almash Azizaga. Kruzhava belaya sveta davno. Нет, нет. Kim bu ko'rsating? Нет, нет, Alsumas. Yo'q, yo'q, tanishliroq aniq qildi. Kim bilmaydi? Diana Kruska, Diana. Diana Kruska. Kruska, la. Aa, men bu qiz taniyman. Voy, ismlarini bilmayman. Eski emas bu qiz. Mana, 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 ko'rsangiz. Diana mı? Rus estradası. Da, da, da. Molodets. Samandarak aktyorski bor da, baribir. Mana bitta savol-da, nimaga Samandarak ko'proq Diana'ga o'xshadi?
Просто турдулар. Не, чүнки Индира сахнада кити урмайды. Қолын олдыңға қалып, турған жойды қойшыға тастамады. Ай, баулары көрсетіп берділер жойды мындай. Тор, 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 тор. Все, кеңгіс кеттік. Кетті, кеңгіс. Болды, көрсетіп берішке қарекет қылма оша. Қошық айтпай түсіндірейін. Ха. Индира мен тақыма. Кім біле? Кім біле? Кім біле? Танымаймын, бірге қыламыз. Бірге қыламыз. Bitti mi öyle? Munis Erzayev am. Sivinç Muminova. Rus istradası mı? Kino. Kino? Kino? Aha. Uzumuzda kino. Balli kella, balli salla. Bence çünkü ben bilmezdik ama uzur mıyım var, mıyım var uzur. Güzel sağ ol. Yakşı. Yine bitti kaldı. Bitti kaldı. Yine bitti kaldı. Gitti. Saman derek bu neyim? Çıra alaka uçat beni. Yordamla şey yapman değil, gerek edin. Bakın yiyin. Patron. Hey! Hey! Yerdizler, stop. Atlarını süreyim. Stop, stop, stop. Takın. Başla, başla. Bir de koşalımız var. Başını koy. Tamam, bir gel edin. Ye, bir gel edin. Kim bu, kim bu? Koşatik, koşatik. Parmağım. Kim? İlham Farman. İlham Farman. Allah, bak efendim. Aa, İlham Ege. Hoş koy lan, hoşum. İlham Farman'ım. Bana bir kursan mı? Hatta toptik. İlham Ege, İlham Ege, ben sizi patvayı çıkmadım. Yaltırmadım İlham Ege. Bitti sizi tanırken ben İlham Ege. Esselamu Aleyküm. Yapıyor. Bitti sizi tanırken. Bu yerde üçü bir oldu. Su koy. Lekin dostluğu galiba kazandı. Ura. Acayip. Bravo. Bravo. Bir, iki. Rahmat sizlerge. Sağ boleyler. Salamat boleyler. İndirim İftahı ve Hamdi Azize Khan. Abdullayeva. Abdullayeva. Oy. Azize hoşçakçılığı yaraşarken. Kıdırım. Do'stlar, mana kuldirgup ko'rsatuvimiz o'ylaymizki barchaga ma'qul bo'ldi va imkon qadar buni shartlarini ham hammasini qiziqarli bo'lishi uchun harakat qilamiz. Keyingi sonlarda bundan-da qiziqarli bir sahifalar qo'shishga harakat qilamiz, to'g'rimi Amirjon? Albatta, bizda bora-bora qiziqarli sahifalar ko'paysa ko'payadi, kamaymaydi. Shu o'rinda kelgan mehmonlarimiz ham o'z o'rnida ko'payadi. Sizlar bilan yana ko'rishguncha sog' omon bo'linglar. Omon bo'linglar. Ko'rishguncha. Hayır. Dengizni ko'tarishdir bu oliy maqsad bizda o'zgacha yo'nalishlar davolansin asab biz bilan zoyi ketmaydi ishoning har soniya hamma dardingizga davo kulgi terapiya biz faqat kuldiramiz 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 tashvishni so'ndiramiz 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 yangi iste'dodlarni ham birga kashf etamiz borgan sari ko'nglingizdan joy olaveramiz ko'tarishdir bu oliy maqsad bizda o'zgacha yo'nalishlar davolansin asab biz bilan zoyi ketmaydi ishoning har soniya hamma dardingizga davo kulgi terapiya biz faqat kuldiramiz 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 tashvishni so'ndiramiz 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 yangi iste'dodlarni ham birga kashf etamiz borgan sari ko'nglingizdan joy olaveramiz